Assalomu alaykum, Humoyun ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar. Yana bir obyektimizga chiroyli qilib заказ bo'yicha uzum tok reshotkalar tayyorlab olib установка sini qilib berdik. Bu obyektimiz Andijon viloyati Shahrixon tumaniga bo'ldi. Ko'rib o'zlaring ishlarimizni baho berasizlar. Birma-bir o'rnatgan, qilgan ishlarimizni обзор ini qilib beramiz. Qanaqangi materiallarda yasaldi, qanaqangi краска lar sepdik va albatta kvadrat metrini necha puldan olib kelib установка sini qilib berdik. Xonadoniga shunaqangi sifatli uzum tok, temir навес va hovlilarning chetlariga shunaqangi zamonaviy reshotkalar qildirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol videoni ko'rib, yoqsa bittadan layk bosib, ekrandagi nomerlarimizga bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Hurmatli yurtdoshlar, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Uzum tokimizni 100% profil temir mahsulotidan foydalanib tayyorlaganmiz. Uzum tokimiz mana shu G holatda bo'ldi, aziz yurtdoshlar. Uzunasiga katta tarafi 6,5 metrga 16 metr размер da bo'ldi. Kichkina tarafi 4,5 metrga 6 metr размер da bo'ldi. Asosiy endi mana ko'rsatib o'tamiz. Стойка qismi bu uzum so'kchagimizni 8 ga 8 lik 1,7 lik стена li profildan foydalanib tayyorlaganmiz. Tepadagi xorilari 4 ga 4 lik profil, oralariga eski gullarni qo'yib chiroyli qilib ishlab berilgan. Asosiy mana ko'rishlaring mumkin, yuk ko'taradigan qismi uzum so'kchagimizni 3 ga 3 lik 1,7 lik стена li profildan foydalanib tayyorlaganmiz. Juda ham baquvvat holatda chiqdi va ko'rishlaring mumkin, har bir поличка ni gulli to'rlariga har 40-50 santimetrga 3 ga 2 lik profildan сварка lab, chiroyli qilib guliga gulini to'g'rilab bitirib tayyorladik. Краска sini, hurmatli yurtdoshlar, мокрый asfalt цвет ga bo'yab, hozirgi kunda juda ko'p yurtdoshlarimizga ma'qul kelib turgan серьезный bosiq holatda chiqadigan краска dan sepilgan va заказ ga qarab ko'rishlaring mumkin, hovlini chetiga chiroyli qilib mana reshotkalarini ham ideal holatda qilib tayyorlab, ularni ham baquvvat temir mahsulotlaridan tayyorlab ishlab berganmiz. Juda ham chiroyli holatda chiqdi bu reshotkalarimiz ham. Endi ko'p yurtdoshlarimizga bu uzum so'kchagimizni albatta puli qiziq. Hurmatli yurtdoshlar, sifatli qalin temir mahsulotlaridan tayyorlaganmiz hisobiga 1 kvadrat metrini bu uzum so'kchagimizni materiali, xizmat haqisi, olib kelib o'rnatishi, kelib o'lchab ketish, краска si, xullas hamma yo'q ichida 230 ming so'mdan tayyorlab olib kelib o'rnashtirib berdik. Albatta xonadoniga shunaqangi uzum so'kchak, temir навес lar, temir reshotkalar qildirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Aziz yurtdoshlar, ishlarimiz yoqsa bittadan layk bosib, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun oshna og'ayni do'stlarga поделиться qilishni unutmaysizlar. Общий summasi bu obyektimizga bo'lgan ishlarimiz so'kchak va mana shu pastdagi barellari bilan birga 30 million so'mga kelib o'rnadi. Xizmat haqisi, materiali hamma yo'q ichida. Aziz yurtdoshlar, sog' bo'lasizlar. Bittadan layk bosib, kanalimizni qo'llab quvvatlab qo'yishni unutmaysizlar.